Assalomu alaykum aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan Titan fermasini sizlarga obzorini qo'yamiz va Titan fermasi yarimta tortmada zavod olish va sizlarga ishlash jarayonlarigacha tushuntirib o'tamiz. Ekranga o'rnashib, like, podpiskani bosib qo'yishni unutmang xalqim. Biz boshladik. Ko'rib turgan 170 F motorlar bilan jihozlangan original Titan fermasi. Ko'rib turganlaringizdek haqiqiy fermani har doimgidek aytamiz, bloklariga va baklariga jihatdan ekoga o'yib yozilgan bo'ladi. Chunki bitta zavodi bor, bitta zavodning fermasi moli bo'lgani uchun ham blok qismlariga o'yib yoziladi, ham bak qismlariga o'yib yozilgan bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda bu originalligini bildiradigan mol hisoblanadi. Qayerdan, qanaqa mol olishingizdan qat'iy nazar ishlashlarga bitta e'tibor bering. Xalqim, bitta narsasiga e'tibor bering. Motoblok olayotganda motoblokning komfortiga, sifatlariga e'tibor bering. Motoblok ancha sifatli ishlangan bo'ladi va motor jihatdan ancha baquvvat. Eng katta baquvvat ishlangan motoblokka masinaning datchiklar qo'yilgan, mana ko'rda miyalari bilan va blok qismlariga o'yib yozilgan 5 litr katta baklari bor. Filtrlarni ko'rib turganingizda ancha yaxshi ishlangan, tortmalari ham zo'r ishlangan va bemalol ko'rasizlar. Misol ishlash prinsipi juda zo'r ishlangan motoblok hisoblanadi va оборот aylanmasi 700 dan 950 gacha. Birinchi skor 700 bo'ladi, ikkinchi skorga 950 gacha оборот chiqib keladi. Endi sizlarga bir qator buni bitta ishlatib yurg'izib ko'rsatamiz. Qarangizlar, buni shuna kelasizlar. Mana o'chirib yoqadigan qismlari bo'ladi. O'chirib yoqadigan qismlari xuddi mana shu shaklda qistiriladi. Tak shuna keladi. Benzin kranik va patsos qarama-qarshi turadi. Ham bitta narsasiga e'tibor beringizlar, benzin kranikning atstoyliklarigacha bor. Bemalol ko'raverasizlar. Benzin kranik atstoyliklarigacha bor va sifatlarini ham bitta narsaga e'tibor berasizlar. Benzin kranik yaponskiy standart, yaponskiy texnologiya. Benzin kranik nimalar karburatorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Endi yana bitta narsaga fishkalarga e'tibor berasiz. Arzon bu zavod molligi uchun bilasizlar, JM'da ham bemalol zavod mollariga bitta marker tegizib qo'yadi. Nima uchun? Bu bir kulush tegmaganligini va yangiligini sizga isboti. Bemalol ko'rishingiz mumkin, ochilmagan yangiligini isboti. Bittagina qani yoqib ko'rsating chiqani. Kelasizlar, mana ushlaysiz mana. Ko'rib turganlaringizda yarimta tortmada shuni oladi, zavod olib ishlayveradi. Akalar, bitta narsasiga e'tibor bering. Motoblok hozir ish jarayonida turibdi. Lekin bitta narsasi bor, bir xil motoblok ishlatganda dovushi baland bo'lib, juda ham bir besunuqa hamma joy shaldirab, karobka qismlar shaldirab o'tadi. Lekin bu Titan motoblogimizni yoqilish jarayonini bir e'tiborga olingizlar. Sifatlari ancha yaxshi ishlangan. Chunki biz mutaxassis sifatida, chunki shuncha mutaxassis sifatida motoblok sotamiz. Qaysi qanaqa ishlashini juda ham yaxshi bilganimiz uchun sizlarga buni tavsiya qilib qolyapmiz. Garantiyali, sifatli motoblok hisoblanadi. 2025-yil mol, yangi mol, rollari o'ngga chapga bo'ladi. 4 qatordan 8 qator frezer komplektatsiyasida beriladi. Kelib ham xarid qiling. Bitta skor ko'rib ko'ring-da. Mana skorni urasizlar. Nima yurishini ham ko'ringizlar. Dosh narsa degan umuman bunaqa narsa yo'q. Obor bemalol ishlatsangiz bo'laveradi. Apkatga qilasizlar, bosib ishlataverasizlar. Sifatlar ancha yaxshi ishlangan. Xohlaganlarga texadan beramiz, muammosi yo'q. Keladiganlar bo'lsa, original texa motoblogim yangi partiyada yetib kelgan 3.600.000 so'mdan 4 katta balonlardan jihozlangan 4 qatordan 8 qator frezer. Bizga buni bir ichidan bitta narsa olib qolish yo'q. Xohlasa mana pluglar, narsa universal temir balonlar hamma narsasi qo'shib beriladi. Alohida pulning kelishilgan hollarda. Like, podpiskani bosib qo'yishni unutmang xalqim. Kimga kerak bo'lsa kanalga a'zo bo'lib, bitta like, bitta podpiskani bosib qo'yasiz, jonlaringiz sog' bo'lsin.